Assalamualaikum. Mani chin qishiq hisoblanadi. Birdan bu yigitni tanladim. Agar o'sish xohlasanglar, oddiyroq telegram, oddiyroq platformani tanlang. Bu juda ham sizlarga foyda bo'ladi. Jamshid sizlarni hozir ovoz bilan olib keldi. O'qishi bilan olib keldi. Ayniqsa informatsion ko'rsatuvlarda olib borishdagi mahoratingiz ularga kerak. Qani mani ko'rsatdingizmi? Martda o'rgandim. Martda berishim kerak ustam. Voy, shuyam muammo bo'pti. O'shanda tomoshabin bo'lib borishga yalinadi. O'sha ko'rsatuv bosh muharrir muallif ulaydi. Jang tugagandan keyin nima bo'lyapti? Ushimiz kerak edi, darhol boshimiz kerak edi. Kutgandik, lekin qarang, haqiqatda kutmagan biz jurnalistlar, Yulduz eslang. Jamshidni esda saqlamaslik mumkin emas. Nima qiziq sizlarga, nima haqida gapirib beraylik? Jamshid, ko'pgina yoshlar so'rayapti. Ularni ideal qahramoniga aylandingiz, buni siri nimada? Kim aytyapti endi? Mana ideallarni o'zgartirib qo'yibman ularga. Bizning yagona idealimiz bo'lishi mumkinligini voya aytib o'tdim-a? Biz ko'chirishimiz kerak bo'lgan inson yagona. Ulardan ta'lim olsak, ularga ergashsak, hech qachon adashmaymiz. Chunki qaysi millatda eshitgansizlar? Bu dunyoda baxtli bo'lish tilanadi, lekin u dunyoda ham baxtli bo'lsa, o'zing bor o'sha dunyoga. Qaysi boshqa millat edi? O'zing bor o'sha dunyoga. Men shoshotganim yo'q edi. A, o'zbeklarda zo'r tilak bor. Dinimizda, e'tiqodimizda. Ikki dunyo saodati deydi. Bu zo'r narsa. Ya'ni siz bu yerda ilmga chanqoq bo'ldingizmi, o'sha saodatga, ikkinchi dunyoga qo'yiladigan tamaldosh. Tasavvur qiling, sizning tengdoshlaringiz qanchasi masalan chet elda, Turkiyada ishlayapti. Lalli degan joyga oyog'ingiz tegsa, turklar yo'q u yerda. Xaridorlar hammasi turk, lekin oluvchilarning 50% o'zbek, sotuvchilarning 50% o'zbek. Kiramiz. Assalomu alaykum. Ayol kishi, afandim, afandim, bu ne kadar? Bu mu? Bir dakika dedi. Soji, mana nech biladi, oxlar dedi. Soji ichkarida o'tiribdi. Ha, o'zbeksiz, siz? Voy, o'zbekmisizlar demaydi. Ha, Toshkentdanmisizlar. Qarang, buni fiyati dedi. Narx o'zbekcha turing, sen. Ha, buni narxi 12 TL dedi. Turk lirasiga ishora. Ya'ni ishlab yurishdi. Ko'p bir ko'ramasizlar qatori. Keyin qiziq so'rayman, o'qib keldingizmi sen? O'qimadik deydi, shu yo'ldan ketdik, lekin rosa o'qigim keladi dedi. 90% shunaqa deyishadi. Moskvada ham shunaqa. Ya'ni imkoniyati borligini aytadi, lekin hozir endi risk keladigan manbadan uzilib keta olmayman. Tayyor ishim, biznesim ochdim. Istanbulda joyda kichkina butikka olish, o'g'oh, bu juda qiyin vazifa, tushunasiz degandek, hodisani payqab qaytamanda. Sizlarga ilmni tanlaydilar. Tasavvur qilinglar, Yulduz kechqurun charchab uxlaganda ham savob yozadi. Bilasizlar, buni eshitgansizlar. Ilm beruvchi inson charchab uxlaganda ham biz o'sha yulduz uxlayotganda tahajjud o'qiymizmi, namoz, aqlimiz, idrokimiz yetgancha namoz o'qiymiz, o'shandan ko'proq savobni yulduz oladi. Zohid. Chunki ular ilm olib, ilm berib charchadilar va ertaga turib missiya yana o'sha. Keladilar, missiya ilm berish, pozitsiya o'qituvchilik. Mana shuni berishlari kerak. Qanaqa chiroyli e'tiqod. Yomonlik qilma, tamom. Chiroyli ko'ngilda yasha, tamom. Aytilganini qil, tamom. Bu qanday bo'ladi? Shuning uchun qanday qilib sizlar soha sifatida ideal kimdandir olishlar mumkin, rozimaligi. Baribir biz olishimiz kerak bo'lgan. Aytyapman mana, men isbotlab berdim. Diktor sifatida ham biz eng zo'r diktor shu janobimiz doimo. Qanaqasiga? Osha ular nutq so'zlaganlar. Hamma ularga ergashgan. Chiroyli yetkazib berganlar hozir ulardan nechta qiroat qolgan? 6 xil qiroat anig'i qolgan. O'qish uslubi. Endi bizda ham diktorlikda ham o'qish qoidalari bor. Men deklamatorlik deyman, boshlovchi bo'lib o'qish. Diktor shunchaki farqli o'laroq ular muloqotga kirishmaydi, savol bermaydi. Aytingchi, degan diktor ko'rganmisiz? Birorta turib olib, hujjat o'qitib, hujjatning rasmiy mana shu joyda tanfis e'lon qilib, vazir janoblariga yuzlansak, hech qachon bo'lmaydi. Diktor yetkizadi. Savollar bo'lsa, tushunarli, ruxsat bersangiz, aha. Asror. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovozni so'zlash uchun va
Qorindan nafas olasiz. Birinchi navbatda ovoz jarangdor bo'lish uchun, ovoz chiroyli bo'lish uchun men shuning uchun aytdim, deklamatorlik sizlarga juda ham kerak. Hamma harf rasoladagidek chiqmaganda qo'ymang. Bir so'zni ijro etyapsiz-a, ijro deymiz-da endi biz. Aytyapsiz-a, o'sha so'z tugamasdan turib boshqasiga o'tmang. O'qib beringlar mana shuni. O'zingiz eng chiroyli o'qish uslubida o'qib bering. O'zingizga yoqadigan bo'lsin. Jabrlanganlar orasida ayollar va yosh bolalarning ham borligi achinarli. Uchinchi, kesimga o'qib bermadingiz, katta rahmat, minnatdorman. Endi jabrlanganlarda hamma xavfsiz, jarangli, portlovchi, sirg'aluvchi, jarangsiz tovushlarda hammasini barcha qoidalar bo'yicha aytasiz. Ya'ni har birini alohida o'rganmayman. Inobatga oling. Jabrlanganlar orasida boshlang. Jabrlanganlar deyishadi. Landdagi lan eshitilmaydi. Tushib ketadi. Dimoq tovushiga o'xshaydi. Jabrlanganlar orasida bo'lishi. Siz endi bitta zo'r yo'li bor. Juda ham yaxshi yo'li bor, o'rtoqlar. Yaxshilar eshitinglar. Haqiqatda eshitdinglar, qolgani eshitmasanglar ham bo'lmaydi. Biz uydan chiqib ketishimizdan avval onamiz ko'rdilar, onamiz bilan yashaganimizni tasavvur qilinglar. Ob-havoda qor yog'ishi mumkin ekan, kechki paytga. U kechki paytda sizlar o'qishda bo'lasizlar va qaytishlar kerak. Bolam, Hafiza, labayona assalomu alaykum. Bugun qor yog'ar ekan. Boshingga shapkani ol yoki zontingni ol, yomg'ir yog'ar ekan. Iltimos, yomg'ir boshini yoki soyabonni ol. Ha, xo'p, onajon, yaxshi dam olasizmi o'zi? Ha. Yo'q, saldan keyin yana qoldi. Tuxum qovurasilar qo'yilsan, kuyganday bo'ldi. Labay onajon, labay, labay gapiravering. Ha, yo'q, tuxum qovuratim qo'lim kuydi. Yana o'sha gapni aytyaptilar. Ona, boya aytdingiz nima? Mana tushdi ko'rdingiz mana. Nima bo'ldi? Olaman, bo'ldi, xavotir olmang. Ye bo'ldingiz, shoshvasiz, qo'lda doimgina hech qachon telefonni sumkaga solmaydi bizda, qo'lda kalit, katmoncha, telefon, hammasi yana tufligingizdan bo'lgan. Toshga to'g'ri kelganda ona quvvatdilar. Bular bir olam, ona qo'ng'iroqlari bir olam. Shunaqangi yo'q tushadiki. Labay ona deysiz. Bolam chiqib ketyapsiz, oldingizmi? Ha, ona, xavotir olmang, yosh bola emasman u. Endi bolam hech yomg'ir ham yo'q, COVID bo'lsa qo'y. Xo'p, xo'p, ona xavotir olmang, zontiga ol, rasmga olib jo'natib yuboraman. Ishonmaysiz. Chiqib ketdingiz. Avtobus tiqilinch, hammani oldi. Hafiza yoki Botirjon oldingmi? Endi miyada signal turadi. Trevoga signali. Так. Tushuntirdi insonga. Bu fenomenga tushuntir. Inobatga ol. Baqirish mumkin emas. Qanaqa tushuntiramiz? Ismingiz nima edi? Asror. Asror. Siz onaga aytib o'tdingiz. Ona deysiz. Qarang, mana ravonchi qilyapti. Xavotir olmang. Zontikni oldim. Nimaga qo'ng'iroq qilaverasiz? Nimaga xavotir bo'laverasiz? To'g'risini ayting. Tush ko'rdingizmi deysiz? Ya'ni baqirmaysiz, lekin tushuntirish ohangida adoljeniya sodir bo'ladi. Biz buni o'zbek tilidan mijjalab o'qish deymiz. Donalar o'sha xatti bo'g'irlardagi harflarni takomilda chiqarib. Ona, xavotir olmang, endi to'g'ri olmang demaymiz, oshirib yuborgan bo'lmaydi. Zontikni oldim deysiz. Hayotda hech qachon unaqa gapirmaysiz. Onaga baqirib bo'lmaydi, shunchaki tushuntirish kerak. Hammalarda bu bo'lgan hodisa bo'lmaydi. Baqirish mumkin emas, lekin ona tushunmayaptilar, ularga tushuntirishimiz kerak. Qarang, avtobusda ketib pichirlaganlar ham aniq. Avtobusda ketyapman. Hamma menga qarayapti. Hammani bo'ylari ikkitalab chiqishini qarang. Yana xidan sizlar aytasizlar yumshoq, qattiq xilisiz. Bo'g'iz tovushi va qattiq xili o'zi. X va bo'g'iz tovushi. Yana o'shalargacha ro'y qilasizlar-da. Hamma menga qarayapti. Onalar unaqa toza nutqi Dildor Rustam bilan Shuhrat Qayumovdan eshitgan. Menani ketib bo'ladi. Riza asro. Adoljeniya qilib o'rganib matnni. Hammalarga yordam beradi. Mana masalan, jabrlanganlar orasida ayollar va yosh bolalarning ham borligi achinarli holdir. Shu zayda o'qisin. Bu trenirovka. Hayotda buni o'qimaymiz. Hayotda chiroyli o'qishimiz uchun kulis ortida xuddi shu zalda tayyorlanamiz. Bu xuddi fitnesga o'xshaydi. Bolalar biron bir kostyum shuni olmoqchi bo'lsak, endi sekin-astalik bilan bosar-tusarmiz bilmay, pulimiz qanday qo'yish bilmayotgan bo'lsak, fitnesga boramiz. Fitness yigitlar uchun kulis orti hodisasi. Qizlar uchun aslo unday emas. Zara ham qo'yadi, Luiza ham qo'yadi yugurayotganda. U kulis orti hodisasi. U sport bilan shug'ullanish va hayotda sog'lom ko'rinishga ega bo'lish bu kulis orti. Backstage. Kulis ortiga shug'ullangandan keyin biz yigitlar mashq qilib yuramiz, kichsam bo'lmasa. Bu xato.
biz kostyumimiz chiroyli turishi uchun, bo'yimiz yaxshi chizgiga ega bo'lishi uchun, mayli, podchёрк bo'lib turishimiz. Rasoladagidek ko'rinishga bo'lishi uchun shug'ullanamiz. Men aytayotgan treningovkalar ham o'sha adolshiyalar. Donalar o'qish ham treningovka. Hayotda shunaqa o'qiymizmi? Dallarni. Hayotda chiroyli o'qishinglar uchun shunaqa donalar o'qishga majbursiz. Endi agar harflar sirg'alishi sodir bo'lsa, hozir nima ko'p osmon yong'oq bo'l. Hammaylar biladigan o'sha metr. Bitta lunjilarga va ikkinchi lunjilarga yong'oq hisob turib, bir kunda 5 mahal albatta baland-baland ovozda donalab o'qinglar. Agar shu paytga qadar o'qigan uslubingizda o'qisanglar, u yong'oq sizlar lunjilarni osiltirgan holatda qoladi. Ya'ni donalab o'qinglar. Har doim o'qiyotganingizni xato deb hisoblang. Har doim shu paytga qadar yashash tarzimdagi kichik xatolarga endi to'g'ri qarab qaraydi. Efir olib borishdan oldin Jamshid tez aytish ham aytardi. To'g'ri. Namanganda usta urush bo'lgan ekan. U ustasi aytdi. Va korablar lavirovali o'sha aytdi. Marhamat. O'tiring, o'tiring, o'tirib qoling. Endi asrorga stul yo'q, o'tiramiz. Hozir siz bundanda shu televideniyaga kelayotganlaringizda birgalar ko'p juda tanlovlar bor dedingiz. Masalan, restoran tanqidchisiga boring yoki boshqa qiling dedingiz. Endi men masalan, diniy ko'rsatuv tayyorlamoqchiman. Savolim nimaga shunaqa mumkin emas? Sabr qiling. Bizda Islom sivilizatsiyasi markazi ishga tushishi bilan o'zini tele tarmoqlar ochadi. Sizga bu yangilik yetib qo'yishim kerak. Xudo xolasa, bu ko'pchilik xursand bo'ladigan. Va faqat kechki qolmaydi. Bu yoqqa hamma ko'zini tikib turganlar bor. Ilmi ziyodalar ko'p. Ulardan avvalroq borib, chiroyli proyektlaringizni topshiring. Faqat o'sha kunni kutish bilan o'tkazmaydi, munosib tayyorlaning. Yaxshi loyihalar qiling. Endi qarang, umumiy odob doirasi bor. Sizga cheklovlar qo'yilyapti. U cheklovlarga nisbatan omma bilan bir xil g'uldir-g'uldir fikrlashdan bas qiling. Ha, bizga shunaqa qo'yilgan. Lekin biz o'qmasak bo'lmaydi. Bizda majburiy ta'lim bor. Bu oliy ta'lim majburiy emas, lekin bu sizning ichki istagingiz, to'g'rimi? Ilm olish. Birinchi muddao ilm olish. Endi u yerdagi tizim, u yerda dars berish shakli, shamoili bu sizning xohishingizga qarab tashkil etilmaydimi? Nima qilasiz? Yana ham ochiqroq, nima qila olasiz? Missiya nima? Ilm olishmi bo'ldi. Siz ko'rsatuv tayyorlang, ochiladi. Shunaqangi chiroyli loyihalar bor. Ha, albatta boshqa konfessiyalar uchun ham ochiladi. Biz ko'p millatli mamlakat ekanligimiz uchun ular e'tiqodini inobatga olamiz, ya'ni ularga qiziq bo'lsa. Bo'lmasa o'sha Rossiya orqali foydalanishingiz. Qoniqtira oldimi javobim? Ya'ni loyihangizni mukammallashtiring. Yaxshi pullarga ozgina qoldi. Yana yaxshi. Chunki qarang, 3 yil 4 yil ichida biz ma'no qizning emotsiyasiga kirib kelmayapti. Biz kutgandik, lekin qarang, hatto kutmagan biz jurnalistlar, Yulduz eslang, shu tor kichkina xonada poytaxt Toshkent kanalida chiqardi efirga-da. Keyin qarang qanaqa bo'lib ketdi. Qanaqa rivojlanishi bo'lib ketdi. U paytda bitta tanqidchi bor edi, ochiq muloqotda yoki SMB'da, Jamshid Mirzoqov. Hozir Jamshid Mirzoqov bayram bo'lish, tanqid qilishadi. O'sha paytlar o'shalarning o'zi yozardi, kallang ikkitami Jamshid. Nesan anaqa chegara oldi, muammolarni gapirib chiqding, esizdan Toshkent kanali tayyorladik. Jonli efir bo'lardi, hozir ham endi. Shu muloqotlarda yoki san jinimiz, hokimlar boshlarini bosib ketsa-chi, qarashlarini shu sayozligini qaraydi. Ehtimollarni sayozligini-da. Yo, jasorat degan-da o'sha paytda. Ha, bu bola anaqa, ne bayram qurish, buni salohiyati katta edi. Ya'ni mart jang tugagandan keyin nima ko'payadi? Urushimiz kerak edi, dasho boshimiz kerak edi. Mandamdan chiqarardim, sizlar surri chalib qoldinglar-da to'xtagani haqida. Ma'zur tutasiz, do'stim, ma'lum. Ba'zi mashhur kishilar bilamiz, ko'pchiligida ham. Masalan, o'sha televideniya sohasida ham, diktorlikda ham deylik. Dastlabki qadamlari, qanaqadir qiyinchiliklarga uchraydi-da. Qanaqadir agar telekanallarga bo'lsa, ishga qabul qilmaslik holatlari bo'ladi. Ya'ni kimdadir, masalan, ovozlari to'g'ri kelmaydigan holatlar bo'ladi yoki ko'rinadi. Sizda o'shanaqa muammolar kuzatilganmi? Qanaqadir to'siqlar. Mani opamlar, ikkinchi opamlar, oilada 9-chi farzandman. Mani ikkinchi opamlar televideniya sohasida, sizlar eslamaysizlar, mo'jizalar maydoni degan ko'rsatuv taqlidan olingan bo'lardi. Dilshodbek Katibek bo'lardi. Bolalar uchun polichdes bo'lardi. Sovg'alar haqiqatda zo'r bo'lardi. Studiya bir-bir ko'chirilgan O'zbekiston kanalidan ketardi. O'shanda tomoshabin bor borishi yalnan. O'sha ko'rsatuv bosh muharrir muallif ulaydi.
Ben bari iş kursatıyor tamamen. Yok sen kuzeydeki kovalı bunu ofraya götürürsen. Navoiy hakkında yaş bari içeren alıp şir çıkıyor. Navoiy'nin hazırlarını yaşta biliş hakkında. Yani bu 95. yılda hakkında yiyemdi. Ben bari diyorum. Yalın yemem. Kastüçümü aldırtır yemem. Mücürü kastüçümü imkanımız buna gendirmişim. Kule işin lağalı bar yemem. Varsam. İfriye ketken. Kutu oturmaya diyor. Tüm psikiyen maktab taşlarımı yok. Tüşlerimi yetip koyuyamam. Uleyem koşu attı de. İyip kulşadı yani çıkmadım ben. Nemeye çıkmadım ben. Bize de damaşlı telefon bulardı. Sen etçesinden çıkıp kaptı. Hani gel. Kovakım uyup çıkan sen hoşuma kaptı dışarıdan ben. Ya, bu cenzura o yüzden başlangıçta ki dostum hayatta daha dizay edersiniz. Doğru mu yok? Yani içine hatısı bu geldi. Lekin tanış bülüşçülü rol oynamayacak mı hazır indi? Yok, hiç kaçam. Lekin ula, nemeye sen bana ustazla konudan tebrik edemezsen ustazım sen ustazıyım ben buraya. Benim ustazım Sayyid'e Yıldaş Bekva'dı yani. Yani Televiyye'ye 40 yaşındayım, ben sebepçi oldum. Televiyye'de çık keçimi zavallı. Sayyid'e Yıldaş Bekva, halkara jurnalistik de okuyordukken de şuna hadise bugün kız kalonu da yapıyor bir ama leken kızal kızı kalıyor, intrigi bugün. Radyo jurnalistik de var. Ügevayz falan ne kadar kuşlu bir şey oldu. Sayyid'e Yıldaş Bekva, Ügevayz falan. Yengeli bölüm, Ügevayz infra. Falan tümallegi bağırıp bu şakakıda reportaj yazıp gelmesinler. Barış gereği mi ustaz? Barış halde. Barmayı koruyun, barış de. Çünkü bilerdiler de, barmasına yaz bir şey. Hayırlandırıp tahmine yaz bir şey. Ona kacayı yok. Altı ağrıda ona kacayı yok. Maşak durardı. Bir baka pas böyle. Neksi kaydettiler. O bayitte ayol kişi neksi kaydaşı. Cüda bir favkulatta hadisi sonunda. İki tane ayol da bu sekeri. Allah bari sınırı da bana şimdi de böyle dedi. Yani cüda ayol kişinin başına kaydaşı kız için. Kurutu ayarlar. Kim? Maktan mangi umurzoq bo'lganim uchun familiyada oxirroqdagi familiya qo'yilib o'qitdi, o'qitdi, naridan beri yozdimda keyin manga keldi. Nafisa litseyda o'qiganimda biz hammamiz Alisher degan bo'kali o'rtog'im uyiga borganmiz. Necha yil avvalgi borganim xotirlarimni yozib tashlamoqchiman. O'qidim. Endi Toshkent Tuyabog'iz suvon borini yon boshlab o'tasiz. Yaqinlashgan sayingiz yuragingizga qanday iliqlik bo'ladi? Go'yo bo'ka tumanidagilar kela qolasanmi deb bahmosh kutayotganda endi. Yani tasarruflar bo'rtirma qarqiz yozuvlar bilan holatlar bilan bo'rtirdim va obordim, olib chiqdim, tepaligi bor, baliqlari bor, qo'ling o'rgilsin, taomini yeng, albatta boring, yo'lingiz tushsa, agar Toshkent dengiz tomonga yo'lingiz tushsa, 20 daqiqangizni ayamasdan o'sha shablon gap qilyapman. Albatta bu kiyekir bo'lsin, shunday aytganlarni hammasiga o'zingiz nima? Bu shablon gap. Shuni yozganman, oxir chizib ketganman. Guruhda qarsa chalovarishgan, o'qituvchim doim kelib, pinagini o'tmagan. Canım işte yakında varmayken, bu eski tasarruf. Ya varmadım ama, sıkıntıyım ama uyumu yalnız. Varmayken sen canım işte. Ya ustaz, bizim en grupta en zorunu ballarımız tallaş bu arada. En zoru bunu ki, ya ustaz, fark ona diye dostum. Doğayım senden zor yaz ama dediğim böyle. Ben tam bir ama zor yaz geldim. Yok, ya koy seyle işte o tohtu şimdi diye. Canım işte sizden ağzı avazı bile avarıp geldi. Okşu bile avarıp geldi. Radyo jurnalistikada birinchi ustuvor faktorlar shu yoziladiganda, shuni ham yozishgan, ovoz bilan sayohatga borish, g'oyibona taassurotga ega bo'lish. Ya'ni o'shanda yo'q quruq matnni bo'rttirish bilan qo'shimcha qo'shmayman. Qaysidir joyda so'z qolib ketgan biz qo'shganmiz, bu mutlaqo boshqa hodisa, lekin ovoz bilan olib borganim uchun o'sha kunning o'zida efirga olib ketganman. Ko'rchiman bitta deganlar. Kirganman Toshkent kanal radiosiga. Uyog'i o'ziga ayon farq qilib ketganman, 60'dan ichida o'tganman. Toshkent kanali borligini bilmaganman o'rtoqdan. Chunki men kirganda hech kim eshitmasdi. Bilishimcha hozir ham eshitmaydi hech kim. Yo'q, eshitadi, eshitadi. Toshkent kanali. Viloyatlarga berilmaydi. Berilmagan. Buxoro, masalan, Toshkent viloyatining o'rniga Buxoro viloyatining kanalini berib qo'yadi, Toshkentni ko'rmaydi. Va aytmoqchi bo'lganim, sizlar uchun qaysi biri pilot bo'ladi, qaysi biri muvaffaqiyat bo'ladi, trampolin bo'ladi? Birdan buyugini tanlamaydi. Agar o'sish xohlasanglar, oddiyroq telegram, oddiyroq platformani tanlang. Bu juda ham sizlarga foyda bo'ladi. Bu nimani beradi? Xatolarni kechiring, kechirimli bo'lishini, ular kechirishini. Ikkinchi marta takrorlasanglar, yana kechirishini. Uchinchi marta takrorlab o'zingizlar amin bo'lishingiz. O'zingizlar ustingizda takomilda ishlab, pishganda xayr deysizlar. Chunki kanallar bechoralar o'rgangan, buyumlarni yetishtirib, yetishtirib boshqasiga kanallarga berish. Lekin poytaxt ma'lum ma'noda mahorat maktabi bo'ladi sizga. Judayam poytaxt yagona mahorat maktabi. Poytaxt va Toshkent biz bitta teleradio kanal bo'lganmiz. Shu endi buna hodisa bo'lmagan haqiqatdan aksincha doim tavsiya qilinganman. Ya'ni men o'zim kirib bormaganman, shu
joyimni doim aytayotganman-da, maqtanib aytayotganman-da. Men o'zim borganman, shunda men o'zimni sinab ko'rganman. Doim chaqirilganman. Endi chaqirilganda men bu bopla beradi, eplaydi. Harakat qiladi, chunki bopla beradi degan orqasida katta mas'uliyat sezaman. Alloh o'zing inshaalloh qilgan, yuzimni yorib qo'ygan. Shuni kutayotgan ortig'ini beray deyladi, shunaqa bo'ladi. Yo'q, ishonch bo'lgan. Mana masalan, ko'pchiligilardan mani tishim qishiq hisoblanadi. Bu efir bob tish hisoblanmaydi, tepa jag'imni nazar qilman. Masalan, ko'rishimiz bo'ri tishi o'rtasida o'smay qolgan tish bor. U tishlarning orasidan talaffuzga binoan s-larimiz sirg'alib emas, sirpanib tushib ketib qoladi, pas. S sirg'alib chiz, z sirg'alib chiz, jarang bor. Menda o'sha hodisa bo'lishi mumkin, lekin men sayimni boshqa tishimga tekizmasdan taylay orqasida yasash o'rganganman. Ammo bu hech kimda shubha qoldirmaydi. S deganimda yaxshi kerak defektmi, demaydi hech kim. Ya'ni ishlaysiz. Harflar aniq. Kerakmi do'stim, ishlaysiz. Boshqa taqdir yo'q, boshqa ilojiz yo'q. Kerakmi ishlaysiz. Shunda ko'ringiz kelyaptimi o'zingiz? Ishlash kerak. Endi bildim, ish kerak. Savol bo'lsa, yana boshqalari. Karantin. To'ymaysiz. To'y 5 oy. Ha? Karantindan oldinga jamchdim o'zim bilan, karantindan keyinga jamchdim o'zim. Xulosa chiqaraman. Nima? Xulosa. O'rtasidagi farq nima? Karantin, keling karantin demaylikda shu ta 10 yillar bu o'sha kasallik davri, avj olgan davr. Xulosa. Eng kuldirayotgan, eng yomon ko'rgan o'rtog'im ham sog'indim dedi. Ko'rgim kelmaydigan o'rtog'im ham sog'indim. Ular to'xtamay hammaga yozdim. Oqibat, oqibat, oqibat. Qarz bilan yurmaslik. O'sha 50 dollar ham miyamga urdi, 50 dollar olaman deb chiqib boshlanib qoldi-da karantin boshlandi. Aka, siz nima deydingiz? Payimidan tashlab ora qolaysizmi? Ha, aka, 50 dollar qoldi. Endi o'zing bilasan. Shu bilan qarasam shu iyulga qoldi. Martda olgan edi, martda berish kerak ustam buni deganman. Ko'proq ota-onani bor xabar olish. Shu mandan man degani ham boshim changalab qolar ekan-da, shuncha ko'proq ota-onani bor xabar olish. Menga o'xshab ertakni aytib beringlar kerak bo'lsa, otasiga rivoyatni aytib beringlar dada. Farqi yo'q, muhimi vaqtni yaxshi o'tkazish. Men avvalgi qarashlarim shubha bilan qaraganim, men shartmasdir degan narsalarimga oydinlik kiritdim. Tubdan o'zgarib ketdim demayman. Tubdan o'zgarib ketdim demayman, chunki inson hammamiz tarjimasi olganda tez esdan chiqaruvchi. Biz bu pullarni tez esdan chiqaramizmi? Chiqargan xulosalarimizni tez esdan chiqarib qo'yishimiz mumkin, lekin o'zgarish bor. Jamshid Umrzoqovning havas qilgan insoni kim? San'at va shaxsiy hayot. Rostdan. Rostdan. Yo, bitta narsa, bu meni g'alati prinsipim, balki sizlar bilmaslar, lekin san'atkorlar bilan do'st bo'lmaslik prinsipim bor. Atidan do'st bo'lmayman, lekin men havas qiladigan odam bolalikdan o'ylaganim, yaqinda kimdir qaysidir aqlli shunaqa savol berarmikan deb shu karantindan avval, mana shu 1 yil avval o'ylab yurardim. Bu chiroyli sog'lom savolda, ya'ni uni dunyo qarashini bilmoqchimisiz? Bu odam kimga ergashganini, u kimga xavas qilganini bilishingiz kerak. Hozir negadir chiqayotganimda o'zingizlar uchun eslab qolinglar, zo'r savol o'yladim. Jurnalistni sumkasida nimalar yurish kerak degan savolni negadir o'ylab qoldim. Sumka olganimda. O'sha hodisa bo'ldi. Nimaga kelib qatti do'ngiz sumkani ko'tarib yurdi? Nima bor ichida? Ichini olsam ham kerak narsa hammasi bor-da. Ya'ni kurtkam cho'nchagini sovmoqchi edim, hammasi bor. O'zimga keyin savol tug'ildi. Jurnalist cho'nchagida, cho'ntagida, sumkasida nimalar yurish kerak, doim yurish kerak degan. Shu savol tug'ildi. Hozir javob bera olmasam xato bo'lmaydi, chunki hech kim ko'zmoq deydi, ya'ni haqiqatan shunday. Masalan, san'atkorlarning hech qaysiga havas qilmayman. Chunki hozir meni yoqtirmayman emas. Ya'ni ulardan nimadir ola olmayman. Ya birdan bir qo'shiqdan ma'no olib tursangiz ertaga chiqib shaxsiy hayotingizda fu sallaganmi nima desam yo'q sallagan tursalar shaxsiy hayotingizda kimga o'xshashga harakat qilasiz? U shaxsiy hayotda tutgan yo'lini tutishni xohlaysiz. Ya odamlar bog'lanib bo'lganlarda. Ajam shu zot agar jurnalist mana shu kasbni tanlamagan bo'lsa, qaysi kasb edi? Qori bo'ladi. Qori. Qori. Yoki ayohay deb chetga ketib qoladi. To'g'risi, chunki men jurnalistikani bitirgandan keyin o'sha radio olib qolmaganda men to'g'risi bu o'zi ham turmush o'rtog'im bilan chet elga ketish, bu yerda yashash o'ylaganman. Meni yagona ushlab qolgan narsa 9-chi farzand bo'lganim uchun meni onamlar kech dunyoga keltirganlar 44 yoshlarda va men aqlim taniganimdan buyon onamlar yoshlari ulug' deb yurgandek.
ve şu kalsa ana onamdan ayrılıp qolaman. Bu yıl ayrılıp qolaman şekilde. Çünkü bu mehnat o'tgan odam, yuzlardagi ajin go'yoki qari odam tamam vafotga muttalo boshqa taqdirga bo'lgan va shu qo'rquv iskanjasi katta bo'lgan o'ylasam dahshat. Anam qadam dar sodir bo'lish narsa. Necha yoshda? Men 33 edim, ular 77 edilar. Joylari jannatda bo'lsin. Yana kimni asror mana yana birgisi kelyapti. Fermada sut sog'uvchi bo'lib ishlaganda, SSRda 2-chi o'rinda turadigan katta ferma bizda bo'lganda. Piskentda joylashgan ekan. Men endi eslamayman bu ferma. Elas-elas eslayman chunki biz o'zbekmiz. O'zonchilik kayfiyati bizda SSR tarqagan ekan, hamma talon-taroj bo'lib ketgan. O'shanda xudoyim edir kelib, kelib kichkina o'sha hammada bo'ladigan televizor yoqib, to'q yashaganmiz. Boyamiz to'q, o'zimizga to'q yashaganmiz. Ya'ni buni otasi bobom fermer jo'r nochor, nochor bo'lmaganmiz. To'q yashaganmiz. Go'sht, sut, vip bo'lgan. Bizga yangi yilda podarkalar, Moskvadan kelgan, Toshkentdan emas. Va shunga o'xshagan hodisa. Xudoyim edir, birorta farzandim shunaqa diktor bo'larmikan degan ekanlar-da. Qanaqa bu tasodif. Orzulari amalga oshibdi. Umarimiz. Margam qaytib, assalomu alaykum. Keling, ustoz. Men hatto efirlarni ham turib boshga turib ketdim. Ha, shunaqa o'tiryapti. Mayli. Rozi bo'lasiz, Akbar aka, siz haqingizda oz-moz gap bo'ldi. O'sha darsingizni esladilar. Shu improvizator deganlar. Yo'q. Kim bir gapni qo'pollik qo'ydim shekilli, hamma bir yo'q qarash qildi. Bu odamga amal emas, dedim, dars berish kerak edi. Bular etagini ushlab qolinglar. Chunki zo'r mana ko'zim oldida yaqinda rech bilan shug'ullanadigan go'zal opa degan bordi. Aytayotganlariga chindan ishoninglar, lekin hazilda ham tushuninglar. Ustoz, mana Jamshid Umrzoqovga dars bergansiz. U paytda qanaqa bo'lgan Jamshid? Islomiy. Yo'q, islomiy. Yo'q, yo'q, unaqa konkret islomiy. Yo'q. Har bir talaba o'ziga xos individ. Uni yo'q, timbole, Jamshidni esda saqlamaslik mumkin emas. Lekin o'sha payt ham hozirgi undan ham kelishgan yigit-ku. Fikrlari tiniq. Zaman o'zgargan. Lekin nima deydi? Yosh ulug' odamlarimiz hammasi asta-sekinlik bilan nima qilyapti? Avlodlar almashinuvi doim bo'ladi. Guruh ochib imtihonga qo'ydingiz, imtihonda o'ldim. O'zimni olaman deganlarning chiqasi ko'rdi. Voy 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 voy, shu ham muammo bo'libdimi? Sizlar dars beraman desanglar, to'g'ri ba'zi bir nimalar bo'yicha, masalan, sport jurnalistikasi bo'yicha domlalarni elanib haligi topib keldik. Keyin endi bosmaga ko'p ulug' domlalarimiz ko'p, haligi tajribali bilan. Televideniyada ham ko'pda, lekin kunga kengayapti-ku yildan yilga. Mana axborot xizmati, xalqaro jurnalistika, sport jurnalistikasi ham televideniyada, telesport aytgandek ko'p sizlar taklif qilamiz. Mana mahsulotimiz bor, serio deydik-ku, xomashyo bor. Endi ulardan o'zlaring bir kadr yo'lga qo'yish kerak. Bizlarga haligi qora endi maqtayapti, samir-samir deydi-yu. Yo'l-yo'l ko'rsatamiz ham shunga shukr qilinglar. Talabalar yig'ilganimizda ham, sog'lom talabalar yig'ilganimizda eng birinchi mavzusi asosiy bo'ladi. Ming rahmat sizga. Sizni bizning hayotimizdagi ilm olishdagi ishtirokingiz uchun biz qadrdormiz. Haqqingiz ko'p bizada. Da. Men shaxsan qadrlayman sizni. Жванецкий как радио. Если когда вас если вам говорят девушкам, то значит вы такая симпатичная, красивая, умная. Да. Да. Поверьте, на самом деле вы такая, говорит. Но поймите и шутку. Hazil ham tushuninglar, gohida hazil qilib gapiriladi. Hazil qilib gapirilsa ham odamga yoqadi. Mayli, ishonaveringlar hozircha.